Uni Aydani hijoma qildi. Ayda qanday bo'lyapti, Ayda, hijoma? Bo'ladi, bo'ladi. Juda go'zal, ular Farhod ukamiz. Aynoya, Lenskiy rayon, Tubek. Qanday bo'lyapti massaj, Farhod? Вообще bomba. Go'zal, a? Faqat layk bosamiz. Layk, layk, layk. Ha, seni Shukr, молодец. Normal, ma'qul bo'lyapti? Ya, Ha, yo'q. Aydani kelsin, hammaga совет beraman. Kelaversinlar, Lenskiy rayon, Bapesh deb. Hamma joy Bapesh, laqayim Bapesh. Hamma Bapesh. Kelingizlar. Kelaversin. Aziyadan bular tok pok qo'yamiz hali vrachkaga. Inshaalloh go'zal bo'ladi. Qanday bo'lyapti? Voy, o'ltirdi. Tok zo'r uryapti? Ha, va massajdan keyin yana ular tokma uryapmiz. Va osteoxondroz bularning nimasini jonini oladida inshaalloh. Uryapti, ha, gurillatib. Inshaalloh O'ltirdi lekin. Qo'llaring yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Ular Aydaga ular hijoma qildik, yana peshonasidan ular shuluk qo'ydik inshaalloh. Shuliklar ham mana ishlayapti. Qanday, Ayda, yengillik bo'lib qoldimi? Bo'ladi, bo'ladi. Normal ketyapti. Juda go'zal, ha? Hammasi yaxshi. Ha. Farhod kalyan qo'yib yotibku. Ana shu nasib qilsa, lekin o'zini kursi mana shu 7 kunda, 7 kun подряд kelish kerak. Ha, senlar endi qayt o'zimiz qilib kelmaydi, shu bir ikki marta kelsanglar ham bo'ladi inshaalloh. Hijoma qilamiz, shulib qo'yamiz, darrov olib taylaydi inshaalloh. Jilkalaring yaxshi. Ana shu og'rigan tomon o'ng qo'l edi, ya. Ya. Hozir nasib qilsa. Ha. Jamoa uryapman. Ha, shunday bo'ladi. Ha, bu massaj deydi.